Bismillahirrahmanirrahim. Usul fiqhdan umum va xusus haqidagi bahsni o'qiyotgandik. Bugungi mavzu qoida muhimma. Bir muhim qoida bu ham. Hal yu'mal bil am qabla al bahthi an mukhassis. Umumni xoslovchilar borligidan izlashdan oldin amal qilsa bo'ladimi yo'qmi? Buni bir misoldan tushunamiz biz. Masalan, Abu Hanifa mazhabida namozda Fotihani o'qish farz emas deydi. Jumhur ulamolar mazhabida esa namoz Fotihasiz bo'lmaydi. Mana shu ixtilof sababi nimada? Nega bu ikki xil mazhab chiqqan? Sababi Qur'onda Alloh taolo oyatda aytadi: "Faqra'u ma tayassara minal Qur'an" deydi. Nima ikki Qur'ondan sizlarga qulay bo'lsa o'qiveringlar degan. Umumiymi bu? Fotiha bo'lami, boshqasi bo'lami? Umumiy. Abu Hanifa aytadiki, mana shu oyatni umumiyligi taqozo qiladiki, xohlagan narsangni o'qir, Fotiha o'qish farz emas deydi. O'qish kerak, to'g'ri, sunnat Fotiha o'qish, lekin usiz ham namoz namoz bo'laveradi deydi. Fotihasiz ham. Jumhur ulamolari nega Fotihani o'qish shart deydi? Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar: "Man lam yaqra bi Fatihatil kitob fa salatuhu khidaj" degan. Kim Fotihatil kitobni o'qimasa namozi botil deganlar. Namozi botil. Endi jumhur ulamolar aytadiki, Hanafi mazhabini qilgan tutgan yo'li mana bu yerda noto'g'ri, marjuh deydi. Nega? Chunki Hanafi mazhabi umumni oldi, to'g'ri. Oyatdagi umumiylikni oldi. Lekin mana xoslovchi bor edi, shuni izlash kerak edi-yu, to'g'rimi? Xosladi-yu hadis. Hadis nimaga xosladi? Fotihani o'qish shart dedi. Xos. Fotihadan boshqa zam surada kim bilgan o'qur? Xosin bitta oyat o'qib qo'yaver. Ana u oyat, demak, faqra u ma tayassara minal Qur'onni umumiyligi ma tayassara deyapti-ku, umum ma. Ism mavsul umum bo'ladi, biz o'tirdik ikkinchilarda bo'lsa. Ism mavsul umum bo'ladi. Ana shuni umumiyligini hadis xoslayapti deyiladi. Hadis qaysi? Yuqoridagi Fotihani o'qimasa namoz namoz emas degan hadis. Endi kimdir kelsa-da Qur'ondagi ana shunaqangi umumiy kalimani olib olib, xoslangan joyi bormi yo'qmi izlamasdan amal qilib olsa bu xato bo'ladi deyapti. Shuni izlash kerak-da, xoslangan joyi bormi yo'qmi? Lamma kanat adillatu shar'i qad waradat munajjama. Endi shariatning dalillari tarqoq kelgandan keyin, hodisalarga qarab kelgan. Tarqoq kelgan-ku. Ba'zisi ba'zisini bayon qiladi shuning uchun. Shuning uchun olimga fatvoda shoshqaloqlik qilmaslik kerak bo'ladi. Bir umumiy lafz taqozo qilganiga qarab fatvo berib yubormaslik kerak deyapdi. Yuqoridagi masalan umumni fatvo berib yuborildi-yu, anaga Fotihani o'qish farz emas degan fatvo. Shuning uchun uni shoshilmaslik kerak deyapti. Hop. Hayis hatta yabhasa la'allahu an yakuna qad khussisa bi dalil akhar. Izlash kerak. Ehtimol boshqa dalil bilan xoslangan bo'lishi mumkin deyapti. Boshqa bir dalil bu so'ralgan masalaga taalluqli bir dalil bo'lishi mumkin deyapti. Xosatan hadis sohasida shunga amal qilish kerak. Hadislarda masalan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir gapni bugun aytgan bo'lsalar, ertaga shuni yana takrorlasalar, ba'zi shartlarini qaytlab o'tirmay kecha aytganligi bilan kifoyalanib aytaveradi-da. Kecha aytganiga kifoyalanib. Ana shunda inson shoshqaloqlik qilib, faqat bugungi gapni olib olib, kechagi gapni qaramasdan, xoslanganini izlamasdan aytaversa bu xato bo'ladi. Bu mana bir o'zimizni voqeligimizni ham tushunishimiz mumkin. Mana kecha darsda ishtirok etgan odamlar bugun ham darsda ishtirok etayotgan bo'lsa, kechagi darsdagi gaplarni umumiylik tushunadi-yu. Qaysi xos, qaysi umum. Lekin bugun ishtirok etgan odam kecha ishtirok etgan bo'lmasa tushunmaydi buni. Ana shunda bu odam bugungi gapni o'zinigina olib olib, ana shunday dedi deb umumiy aytvorish to'g'ri bo'lmaydi. Kechagi bir xoslangan masala bo'lsa, xosligini ham aytish kerak bo'ladi. Buni bir misolini keltiryapti. Law sa'alahu rajulun faqir min ahli al-bayt an akhdhihi liz-zakat. Bir odam muftidan so'rayapti. Law sa'alahu deganda kimdan so'rayapti? Bir fatvo beradigan bir odamdan so'rayapti. Olimdanmi, tolibimdanmi? Ahli baytdan bo'lgan bir faqir odam zakot olsa bo'ladimi? Ahli bayt degani kim? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zurriyotidan bo'lgan kishilar zakot olsa bo'ladimi deydi. Faqir bu. Shunda endi qarang, oyatga qarasiz. Innama sadaqatul fuqaroi val masakin. Sadaqatlar ya'ni zakotlar degan. Zakotlar kimga beriladigan oyatda? Fuqaro miskinlarga. Yuqoridagi odam ham faqirmi? Shu oyatga kirib ketadi deb, ha, faqir ekansan, sen ham sadaqa olsang bo'laveradi deb yuborish mumkin-da. Umumiyligicha, umumni olib olib. Ana bu xato bo'ladi shunda.
Bunga agar fato bersa deyapti, modomiki sen faqirsan, senga ham zakot halol deyorsa, fuqaro degan umumiga amal qilib. Faqirki u ham. Oyatda ham faqirga beriladi deyapti. Shunga berib olsa, lakanat futiyahu xatoan. Ana uning fatvosi xato bo'lgan bo'ladi deyapti. Xato fatvo bergan bo'ladi. Nega? Chunki umumga asoslanib fatvo berib yubordi, xoslanganiga qaramadi. Bu oyat xoslangan. Hadisda kelgan, hadis bilan xoslangan. Inna sadaqata la tanbaghi li ali Muhammad. Sadaqa ali Muhammadga joiz emas deganlar. Ali Muhammad kim? Mana shu ahli bayt. Ahli bayt sadaqa olmaydi. Mana hadis xoslayapti deyiladi yuqoridagi faqir miskinlarni. Demak, agar ahli baytdan bo'lgan odam faqir bo'lsa ham, Rasululloh zurriyotdan bo'lgan odam miskin bo'lsa ham, baribir sadaqa zakot ola olmaydi. Oyatda aytdi-ku faqirlarga, miskinlarga desa, yo'q, oyat umumiy hadisni xosladi deydi. Nima qilish kerak faqir bo'lsa? Ahli baytdan bo'lgan odam, bu ahli baytdan bo'lgan odamni nasibasi baytul moldan beriladi. Oyligi bo'ladi o'zini. Odamlardan sadaqa olib yurmaydi u, yoki zakot olib yurmaydi. Chunki bu ahli baytlik sharafiga teskari keladi. Ana bu boshqa joydan uni o'zini shariatda mablag'i bo'ladi. Endi baytul mol bo'lmasa nima qiladi desa, baytul mol bo'lmasa endi peshonasidan ko'radi. Bu o'zi hayotini o'zi ko'radi. Aslida baytul molga alohida bir ajratilish kerak. Ya'ni baytul moldan ahli baytga. Qisqasi hozir biz mavzumizga daxli bor joyi shundaki, fuqaro degan umumiyligini umumiyligicha fatvo berib yubormaydi bu yerda mana. Izlash kerak, xoslangan joyi bormi yoki yo'qmi deb. Xo'p. Va kanat alal mufti an yabhasa an mukhassisati hadha al'am fi an-nususi as-solihati lit-takhsis al-waridati fi ash-shari'a. Muftiga lozim ediki, mana shu umumni xoslagan dalillarni izlash kerak edi deyapti. Shariatda vorid bo'lgan xoslovchilarga yaraydigan dalillar ichida umumni xoslaganlari bormi yo'qmi izlash kerak edi. Agar umum taqozo qilganicha fatvo berib yuborgan bo'lsa, muxassisatlarni, xoslovchilarni izlamasdan fatvo bergan bo'lsa, bu tasarruf, shoshqaloqlik deyiladi. Muftiy ushundan chetlanishi vojib bo'ladi, deyapti. Hozir mana shu aql fatvo beray, masalan, jihod nima desa, hozir fatvo beryapti, mana hadisda bo'lgan. Haqiqatan hadis inkor qilmaymiz. Al-mujahid man jahada nafsahu deganlar. Mujohid kim? Nafsiga jihod qilgan odam mujohid deyiladi. Hijrat desa nima deyapti? Bitta hadisda bo'lgan. Hijrat nima? Rasul hadis aytganlar, al-muhajir man hajara ma nahallohu an degan. Muhajir kim? Alloh qaytargandan tiyilgan odam muhojir degan. Endi hozir hijrat qilaman desangiz, yo'q, hijrati yo'q hozir. Nima edi hijrat desa? Hijrat ma'siyatdan tiyilsang shu hijrat. Jihod qilaman desangiz, jihati yo'q. Nima edi desa jihod? Shu nafsinga jihod qilsang shu jihod deydi. Shu bitta dalilni olib olib qolgan bir xos dalillarga qaramasdan fatvo berib yuboryapti-da mana. Shuni ortda mana fasod kelib chiqyapti. Dalil aytayapti-ku bu ham deydi. Ha, aytaveradi dalil. Ha, bu ham dalil aytadi. Faqat inson o'sha dalillarni izlash kerak. Odamlar endi sizga savol bersa-ki, bir avom xalq nima qilsin dovdirab desa, avom xalq izlanish kerak. Hammaning zimmasida bir farz bo'lgan miqdorda ilm bor. Hech kim unda men ishim bor, tashvishim bor, bolam bor, chaqam bor degan narsa uzrli bo'lmaydi. Odamlar o'ylaydiki, hamma narsa bir bo'lsa-da, odamlar shunga faqat amal qilib yursa. Agar shunday bo'lgan taqdirda ham amal qilmaydi. O'shunday bo'lgan taqdirda ham amal qilmaydi odamlar. Odamlarga bu bahona xolos. Ya'ni bir unday deyapti, bir bunday deyapti, shuning uchun men amal qilmayapman. Qaysiga amal qilishim kerak degan gap. Mufti odam bo'ladimi, avom odam bo'ladimi, bir dalilni eshitib qolsa, bir xos dalilni izlash kerak, bir umumiy dalillar bormi yo'qmi yoki aksini. Umumiy bir dalilni eshitib qolsa, xos dalil bormi yo'qmi izlash kerak, ya'ni. Summa in bahasa juhdahu. Endi aytayapti mana. Bor juhdini inson sarflasa, izlasa. Ya'ni bor kuchini sarflab izladi. Lekin hech narsaga erisha olmasa oxir oqibat, keyin nafsi xotirjam bo'lib, ko'ngli xotirjam bo'lib bir narsaga shu xoslovchi yo'q ekan deyolsa, ana shundagina endi umumiy holat taqozo qilganiga qarab fatvo berib olsa bo'ladi. Ya'ni izlab-izlab topmagandan keyinda, izlab-izlab topmagandan keyin shu umum taqozo qilyapti ekan deb fatvo berib olsa bo'ladi. Xuddi shunday yana bir misol bunga. Masalan, yirtqichlar hammasi harom, to'g'rimi? Yirtqichlar. Nahannabiy sallallohu alayhi vasallam an kulli zinabin minas siba. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yirtqich hayvonlardan har bir o'tkir tishli yirtqichlarni harom dedilar. Qaytardilar. Endi shuning ichiga aslida har qanaqangi o'tkir tishli narsalar kirib ketish kerak, harom bo'lib. Harom bo'lgandan keyin najas bo'lish kerak o'z-o'zidan. Xo'p, mushuk aslida mushuk ham o'tkir tishlikmi? Bunday qarasangiz xuddiki shu sherdikida ham o'tkir tishi bor-ku uni ham. Mushuk ham o'tkir tish aslida, ya'ni. Lekin mushukni haromligi harom, faqat najas emas. Inna halaysat binajisa dedi-yu Rasululloh.
sallallahu aleyhi ve sellem. Bu müşrik necesmez. Haram doğru yiyişlik. Lakin necesmez. Dişte ağzı getirip gitsin neces bu gitmedi mesela. Ettiğini okşayıp, yok ki bir yulbers, buğru, tirgini okşayıp, neces bu kalmayı. Yukarıdaki delilde umumilik için fatva bir var diye sorarsın. Müşriktikine neces doğruşuz gerek. Bu kalardı da. Ana şunun için izleş gerek. İhtimal var. Müşrikki okşayken bir neselere haslengen buluşu mümkün. Ben şuna kadar haslengen neseler şeriatta umumunu haslayıp koyadı. Abi onu izleş gerek diye yaptı. Leyenne muhtazol am. Çünkü umum takıza kıladı şumulni. Şumul digene uzunçike kamraçligine digene. Cemiki cüzleri, afrodlarını, afrod cüzleri diye. Umum uzun içine kamredi. Ve onun dalaleti her bir cüzüge bugün dalaleti zahir itibardan bula. Biz ne halde muttik diye yaptı. Zahirge hemen kılış gerek. Umumunu uzunin her bir cüzüge kigen dalaletin ne deyiladi? Zahir dalalet deyiladi. Fe in aftel mufti bi muqtadal umum. Eğer mufti insan umum takaza kigenike karab patva bir olsa, bahs kısa, bor juhdunuz sarflasa, ijtihodga yaroqlik odam bo'lsa, fiqhda shug'ullangan tamarruz, fiqhda dalillarda shug'ullangan odam bo'lsa-da, keyin agar umumiy fatvoni berib borsa, keyin unga ayon bo'lsa-ki, bu qilgan hukmi umumdan chiqqanligi, xos dalil borligi, unga maxfiy qolganligi ayon bo'lsa, bu xato qilgan deyiladi, lekin uzri bor deyiladi. Masalan, yuqorida aytdik-ku, bu olimmi, avommi, izladi, haqni izladi, umumni xoslangani bormi yo'qmi dedi. Lekin topolmadi. Endi o'zicha shuni to'g'ri ekan deb o'ylab yurdi. Mana bu narsa endi nima bo'ladi deyapti? Xato qilgan faqat uzrli bo'ladi deyapti. Endi bu fiqhiy masalalarda-da at-tamarruz fil fiqh deyapti-ku shuning uchun ham. Aqidada bilingki, hech qachon aqida bunaqangi darajada maxfiy bo'lib ketmaydi. Aqidaviy masalalar bunaqangi ijtihod qilish, uylanish, katta bir fikr qilish darajasida maxfiy bo'lib ketmaydi, ular ayon bo'lib turadi. وطبقا لهذه القاعدة يتفاوت العلماء بسعة اطلاعهم على مخصصات الألفاظ العامة. من شو قاعدة عند موافق طبقا ديجانا شو قاعدة بناء موافق علماء الله حرخ الدرجة لك بولنا ده أموم لفظ لده خاص لوش لردن خبر دار لجيني كين لجيجي خراب ديابد يعني خان چلك علم شريعتن اطلاعسي كين بوسي شون چلك فتواس تغر چقال من بو اچون شون اچون هم كوبراق حديث اخش كيريك ko'proq Qur'on o'qish kerak sharhi bilan. Ko'proq hadis o'qish kerak. Nega? Siz hammasini yodlab tashlaysiz. Imkonsiz to'g'ri. Masalan, hadislarni hammasini yodlab tashlaysiz. Lekin qanchalik ko'p hadis o'qisangiz, qanchalik ko'p Qur'on bilan tafsirini o'qisangiz, shunchalik shariatda ittilo paydo bo'ladi. Ittilo degani shariatda buni ko'ra bilasiz. Hamma dalillarini ko'ra bilasiz. Ana shunda keyin bitta dalilda taqozo qilganiga qarab fatvo beravermaysiz. Hech bo'lmaganda to'xtab turasizda yo bir bordik-ku haligi gap. O'sha shunga teskari chiqib qolsa kerak, o'shani ko'raylik, keyin fatvo beramiz deb, keyin ana shunda inson to'xtalaydigan bo'ladi. Lekin ittilo kam bo'lsa, bitta dalilni olib olib, mana dalil kelgan deb aytaveradi, boshqa dalillardan e'tiborsiz qoladi. Ulamolar ana shunga qarab tafovutli bo'ladi, deyapti. Va kasirun min axto'il muta'ajjilin fi isdoril fatova marji'uhu ila adami itla'ihim ala mukhassisot. Aytayaptiki mana, ko'p fatva chiqarishda shoshganlarning xatolarining ko'pi nimadan kelib chiqadi? Xoslovchilardan xabardor bo'lmasligidan kelib chiqadi, shunga qaytadi, deyapdi. Ya'ni umumiy dalillarga qarab fatva berib yuboraveradi, mayda xoslagan dalillarga qaramaydi. O'shandan ko'p shoshqaloqlik kelib chiqadi, deyapdi. Va sayati bayon anva'il mukhassisat. O'sha xoslovchilarning bayoni hali turlari keladi, deyapdi. Bu bir umumiy qoida bo'ldi mana. Demak, shunga har bir umumlarni tushundir ko'rishlik kerak. Yana bir misol keladi bunga hozir. Masalan, hozir insonlarga peshindan keyin, asrdan keyin yoki bomdoddan keyin yoki quyosh tik kelgan paytda namoz o'qish makruh degan gap miyasiga quyilib qolgan, to'g'rimi? Uch vaqtda namoz o'qish mumkin emas deydi, makruh vaqtlar deydi. Endi mana shu gap miyasiga quyilib qolgandan keyin shunga binoan nimani so'ralsa yo'q mumkin emas deyiladi. Asrdan keyin peshini qolib ketgan sunnatni o'qish mumkinmi desa yo'q mumkin emas. Asrdan keyin tahiyatul masjid, masjid haqqi o'qish mumkin bo'lsangiz ham yo'q mumkin emas. Asrdan keyin janoza o'qish mumkin, yo'q janoza ham mumkin emas, lekin u ham namoz chunki. Bomdoddan keyin ham tahiyatul masjid o'qish mumkin emas. Bomdod sunnat qolib ketsa, bomdoddan keyin o'qisa bo'ladi, yo'q mumkin emas. Ana shunaqa deyaveradi. Miyaga quyilib olganda hali qoida. Ya'ni asrdan keyin namoz o'qish mumkin emas, bomdoddan keyin namoz o'qish mumkin emas, peshinda quyosh tik kelgan payt namoz o'qish mumkin emas degan gap miyaga quyilib olgan. Ana shunga binoan fatvo beraveradi.
Ali endi aslida bu odam shariatdan ittilosi bo'lgan deydi. Ittilosi degani dalillar, hadislarni ko'proq o'qigan bo'lgan deydi. Bu umumiylik xoslanganligini bildirdi. Ya'ni asrdan keyin namoz o'qima, bomdoddan keyin namoz o'qima degani umumi xoslangan. Qanaqa namozlarga? Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam asrdan keyin peshin sunnatini o'qiganlar. Asrdan keyin qolib ketgan peshin sunnatini o'qib berganlar. Bundan bizga bitta dalil chiqdiki, demak, sunnatlarni qazosini o'qisa bo'lar ekan makruh vaqtlarda ham. Chunki bidoan bomdod sunnatini ham o'qiyorasiz bomdoddan keyin. Chunki Rasululloh asrdan keyin asrlikni o'qiyapti-ku mana. O'qiyorasiz. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi bir inson masjidga kirib kelganda xutba qilayotgandi Rasululloh. O'tirib oldi juma kuni. Namoz o'qidingmi dedilar? 2 rakat. Yo'q dedi, tur o'qi dedilar. Aslida xutba o'qilayotgan paytda ham boshqa narsa bilan mashg'ul bo'lish mumkin emas, to'g'rimi? Lekin tahiyyat masjid bilan mashg'ul bo'lish joiz ekanmi? Mana bu bir dalil bo'ldiki, tahiyyat masjid ham ta'kidli namoz ekan, hattoki makruh vaqtda bo'lsa ham o'qilaverar ekan. Ana shunaqa qilib bu odam shariatdan xabardorligi bo'lganda edi, umumni xoslagan bo'lardi deyapti. Bitta qoida paydo bo'lishi uchun bizga la yu'malu bil am qabla al bahsi anil mukhassis degan bo'laveradi. Xoslovchilar bormi yo'qmi shuni izlashdan oldin umumga amal qilib bo'lmaydi, ha, bor ekan deb aytavermaydi har narsani. Izlash kerak ekan. Qawaidu takhsis. Endi mana xoslash qoidalari. Ta'riful takhsis, xoslashning ta'rifi. O'zi biz xoslash umum deganda bir narsani tushunishimiz kerak. Mana hozir bu bitta tushuntiradi uni. Mana shuni o'qsak hozir o'z borar ekan shu masalaga. Takhsisul am, umumni xoslash degani nima degani? Bu bayon qilish degani. Shu umumdan maqsad ba'zi juzlari ekanini, hammasi emas. Shu umumdan maqsad ba'zi juzlar ekanini, hammasi emas. Mana bu demak, umum hukmini ba'zi juzlariga cheklash deyiladi. Qasrul am ala ba'zi afrodi. Ana shu umumni xoslash deyiladi. Ba'zisi umum tanovul qilsa ham uni chiqarish deyiladi. Yuqoridagi misolimizga qarang mana. Makruh vaqtlarda namoz o'qish mumkin emas dedik-ku. Umummidi bu? Shu hamma namozni o'z ichiga olib turganda, to'g'rimi? Bir doirada tasavvur qiling shuni. Shu doira ichida hamma namoz bor. Asrdan keyin namoz o'qish mumkin emas degan bitta doira bo'lsa, shuning ichida hamma narsa bor. Nafl ham mumkin emas, sunnat ham mumkin emas, ixtiyoriy namoz ham mumkin emas, boshqa ham mumkin emas deganday. Endi Rasululloh yuqoridagi so'zlar keldi. Asrdan keyin sunnat o'qidilar. Shunda siz mana shu doirani ichidan sunnat namozlarni chiqarib ketasiz. Ya'ni sunnat namozlarni o'qisa bo'laverar ekan. Sunnat namozlarni o'qisa bo'laverar ekan. Qachon? Makruh vaqtda. Ana shunda nima deyladi? Siz umumni nima deyapti? Xoslayapsiz. Xoslayapsiz degani umumni ichidagi ba'zi juzlarni undan chiqarib tashlayapsiz. Aslida umumligicha qarasak shuni taqozo qilish kerak, lekin siz uni ba'zisini chiqarib tashlayapsiz. Ana shu xoslash deyiladi. Buni hozir yuqorida aytdikki, bi ihroji ba'zi ma tanawalahul am dedi-yu. Umum o'z ichiga olib turgan ba'zi narsalarni undan chiqarib yuborish. Ana shu xoslash deyiladi. Hozir bunga yana bitta misol keltiraman. Va misaluhu qawluhu ta'ala. Bunga bir misol Allohning so'zi. Va huwa allazi yaqbalu at-taubata an ibadi. U zotgina bandalaridan tavbani qabul qiladi. Endi oyatning umumiyligini qarayman mana. Umumiy. Hamma bandadan qabul qilaveradi degan chiqadimi? Qaydan bilyapsiz umumiyligini? Shu narsalarni ham unutmaylik. Darslarni bir-biriga bog'lab o'qish kerak. Hozir masalan umumiy deb ketyapmiz. Bitta odam shunday savol berish kerak. Qaydan bilay umumiyligini? Ha, ibadi degandan bilyapmiz. Nega? Chunki o'tdik biz umum bahsida. Muzof bo'lib kelgan gap nima bo'ladi? Umum bo'ladi. Mufrad bo'lsa ham, jam bo'lsa ham umum bo'ladi. Ibadi degan ne'matulloh deganda o'tdik-ku, nima ma'noda bildi u? Ni'amulloh ma'nosida bo'ldi. Ana shundan tushunyapmiz biz. Demak, ibadi deganda hozir nima ekan? Umum ekan. Hamma bandadan tavba qabul bo'laveradi degan chiqadimi? Zohirdan umum. Xo'p, mana haza lafzun am deyapti. Bu taqozo qiladiki, har qanday tavba, har qanday Allohning bandalaridan bo'lsa ham qabul qilinaveradi degan chiqadi. Shunga bino endi fatvo berib yuborsangiz. Tavba qabul bo'lsa, mushrikda ham o'lsa tavbasi qabul bo'ladimi? Ha, shunaqa deyish kerak, oyat umumiga qarab. Shoshilsa shunaqa deb yuborish kerakda. Murtad. Ha, u ham tavbasi qabul bo'laveradi deb yuborish kerak. Xo'p, o'lib ketgan kofir, u ham tavbasi qabul. Quyosh mag'ribdan chiqqanda nima bo'ldi? Tavbasi qabul bo'laveradi. Inson o'layapti, joni bo'g'ziga kelgan. Tavba qilinmasa tavbasi qabul bo'laveradi deyish kerak. Ana bu oyatni umumiyligiga qarab fatvo berib yuborsangiz, hozir ancha xatolarga yo'l qo'yib qo'yasiz. Hammani tavbasini qabul qildi. Firavonni ham tavbasini qabul qildirish kerak bo'lib qoladi unda. Chunki Firavon ham tavba qildimi? Firavon ham tavba qildi-yu o'layotgandi. Amantu dedi. Bo'ldi, iymon keltirdim.
Bani İsrail iman keltirgen ilohga dedi. Ha, demek ana shundan bilasizki ittilo kerak shariatda. Ittilo degani shu uchun ko'proq Qur'onni o'qish kerak. Ma'nosini tushunib, ya'ni shunchaki lafzi emas. Va ko'proq hadis o'qish kerak. Ittilo paydo bo'ladi. Shunda sizga shu jihati savol tug'iladiki, mana endi hozir hamma bandan tavbasi qabul bo'ladi deyapti. Nega unda Fir'avnnikini qabul bo'lmadi degan savol tug'iladi shunda sizda. Ana shunda bilasizki, bu umum bandalar degan umum bor-ku hozir mana. Shu xoslangan. Xoslangan degani bitta ikkita toifalar bundan ichidan chiqarilgan. Ularda kirmaydi unga. Ular mustasno bundan, ya'ni. Hadi lafzun am muqtadoh buni aytadi. Bu lafz taqozo qiladiki, har qanday tavba har qanday bandadan qabul qilinaveradi degan chiqadi. Bu bitta keng doira bo'lib ketadi. Millatlagan odamlar kirib ketadi ichiga deb. Daira vasiya jiddan. Lekin varodat adillatun ukhro, boshqa dalillar kelgan. Boshqa dalillar dalilki, tavba qabul qilinmaydi ba'zi holatlarda deyapti. Dalillar bor. Masalan, o'layotgan paytda qabul qilinadimi? Yo'q. Masalan, joni chiqayotganda Firavnga o'xshab. Tamom, tavba endi qabul qilinmaydi. Yig'lasa ham, siqtasa ham tavba qabul qilinmaydi. Demak, mana doiraning ichidan bir qismini hozir qirib olasiz. Doiran bitta non deb tasavvur qiling. Shuning ichida mana millatlagan odamlar bor. Shu bir toifani siz bir bo'lagini sindirib olasiz-da, ajratib qo'yasiz. Yo'q, bular kirmaydi unga. Mana umum doiraning ichidan bir guruh kirmaydi. Ya'ni bular xos qabul qilinmaydi ularniki. Bir bo'lak sindirib ajratib qo'ydingizmi? Qabul qilinmaydi. Yana va ru'yatil ayatil kubro lis-sa'a. Qiyomatning katta alomatlarini ko'rganda ham tavba qabul qilinmaydi. Quyosh mag'ribdan chiqsa. Quyosh mag'ribdan chiqib keldi. Tamom, odamlar tirik, lekin baribir tavba qabul qilinmaydi endi. Nega? Chunki bo'ldi, qiyomat boshlandi endi. Yana bir bo'lak sindirasiz. Umum doira bordi-yu haligi. Uni ajratib qo'yasiz. Va xuddi shuningdek, kofir bo'lib o'lib ketgan odamlar, endi qabrda yotib, 1000 yil tavba qilsa ham tavbasi qabul qilinmaydi, to'g'rimi? Qabrda yotib, o'lgandan keyin 1000 yil yana bir bo'lak sindirasiz, qo'yib qo'yasiz, bu ham xoslangan. Umum kichkinarib ketaveradi. Umum mana shunga kichkinarib ketaveradi. Hattoki ana shuni keyin xoslash deydi. Mana hozir doira bo'lsa, shuni xoslab kichkinarib ketaveradi. Hattoki shu darajada kichkinarib ketadiki, oxiri umumni o'zi ham xosga aylanib qoladi. Bu nima degani? Uni ajratib tashlaysiz, buni ajratib tashlaysiz. Masalan, hozir umum o'tiribmiz, 20 kishi. Men aytsam, bir kishi chiqib ketsin desam, masalan. Umum kamayib qoldimi hoziroq? Yana bittasi chiqib ketsin desam. Yana kamayadi. Yana bitta, yana bitta, yana bitta. Oxirida bitta odam qolib ketadimi? Men aslida yuqoridagi umum o'sha xosga aylanib qoladi. Ya'ni umum nimaga aylanib qoldi shunda? Xosga aylanib qoladi oxiri. Lekin umum mutlaqo yo'qolib ketmaydi, shuni tushunishimiz kerak. Baribir turadi, bitta bo'lsa ham turadi. Agar umum mutlaqo yo'qolib ketsa, uni mansuxlik deyiladi. Ana bu istiloh boshqa istilohga aylanib ketadi. Bitta umum mutlaqo yo'qolsa, uni nima deyiladi? Mansux bo'ldi, bu hukm o'zi tamom yo'qoldi deyiladi keyin. Ana shuni xoslash deyiladi. Fa tasavvurna madlulal lafsil am da'iratan wasiyatan. Agar biz tasavvur qilsak, umumiy lafz dalolatini doira deb tasavvur qilaylik. Yuqorida tushuntirdik-ku. Keng bitta doira deb tasavvur qilaylik. Shunday hukm tushadi ustiga deb tasavvur qilaylik. Xoslash degani nima degani? Xoslash yamna'u intibaqal hukmi ala madlulihi huwa. Xoslash shuki, hukmni mana shu ba'zi dalolatlarga mos tushishligini man qiladi degani. Yuqorida aytdik-ku. Xoslash nima qiladi? Mana shu doirani ba'zi qismlarini man qilib turadi bu doiraga kirishligidan. Ana shuni umum deyiladi. Hakaza, mana misol bilan tushuntiryapti. Katta doira chizgan. Mana nima katta doira? Umum deyiladi. Shariatda vorid bo'lgan umum. Masalan, yuqoridagi misolimizda va huvallazi yaqbalu tawbata min ibadihi dedi-yu. Bandalardan tavba qabul qiladi. Katta bir doira bo'lib ketdi bu. Ichiga hamma banda kirib ketdi. Endi al-ibad amma deyapti shuncha mana qarang. Birinchi strelka turib katta doiraga to'g'rilangan. Katta doiraga to'g'rilangan strelka turib, ko'rdinglarmi? Al-ibad ammatan deb qo'ydi ustida. Hamma bandalar doirasi mana bu. Endi shuni ichida mana chap tomonida qarang. Bitta doira bor ustida. Al-ibad allazina yarawna al-ayatil kubra lis-sa'a. Qiyomat soatini katta alomatini ko'radigan bandalar, kichkina ichkariga strelka kirgan u, kichkina doiraga. Ana bu ichida umumni ichida nima bo'lib turibdi? Xoslab turibdi. Umumni ichida xoslab turibdi. Bular kirmaydi unga degani. Bularning kirmaydi. Yana ikkinchisi, uni pastidagisi, al-ibadul ladini yamutuna wa hum kuffar, kofir bo'lib ketadiganlar doirasi. Ular ham xoslanib turibdi umum ichida, to'g'rimi? Ular ham kirmaydi, ya'ni bu umumga degan. Ular bu umumiga kirmaydi. Yoki keyingisi, uni yonidagisi, o'ng tomondagisi, pastida, al-ibadul ladini taqum alayhimus sa'a, qiyomat soati qoyim bo'ladigan insonlar, ular ham tavbas qabul qilmaydi, to'g'rimi? Ular ham kichkina doira qilib xoslab qo'yibdi ana.
Hop, 3 ta xoslik bo'ldimi mana bu hozir? Bu buni misol xolasida gohida mana shu doira ichida ko'payib, oxir ichida o'zi umumni o'zi qolmay ketadi-ku, yoki bitta qolib qoladi oxirda. Hozir mana yuqorida endi 3 doiradan tashqari katta doirani ichidagi bo'shliq bor-ku. Ana shu bo'shliqqa qarab strategiya qo'ygan tepada mana al-ibadul ladina tuqbalu tawbatuhum deb qo'yibdi mana. Tavbasi qabul qilinadigan bandalar ular. Bo'shliq bor-ku. Doiranchi turgan. Ana shu tavbasi qabul qilinadigan bandalar. Mana bu xoslikdan keyingi umum deyiladi endi. O'zi umumida xoslangandan keyin qolgan umum deyiladi buni. Ana endi siz tushunasiz, nega biz umumni nas demadik? Masalan, umumni davlat nimaga teng keladi dedik? Zohirga teng keladi. Nega nasga teng kelmaydi? Chunki nasda biz ta'rifida nima dedik? Nasda hech qanaqa ehtimol bo'lmaydi. Nasda nima? Hech qanaqa ehtimol bo'lmaydi. Umumda hozir qarang, mana shu bitta misolimizda 3 ta ehtimol bor ekanmi xoslanganlik? A shuning uchun o'z-o'zidan bu nas bo'lmaydi, nimaga aylanadi? Zohirga aylanadi. Zohirda aytdik-ku, ehtimol bo'ladi bitta. Ehtimol bo'dir, ehtimol bo'dir degan ehtimol bo'ladi. Ana bu bir misol bo'ldi mana. Siz endi mana shunaqa qilib har qanday umum tushunaverasiz. Yuqoridagi masalan qaraylik endi. Haligi masjidga kirgan odam namoz o'qiydimi yo'qmi degan masala. Uni ham shunaqa katta bir doira deb olasiz, makruh vaqtlarda. Katta bir doira deb olasiz. U doiraning ichidan makruh vaqtlarda hech qanaqa namoz o'qimaslik kerak degan gap taqozo qilardi doira. Shundan keldingizda Rasululloh asrdan keyin peshin sunnatini o'qigan ekan. Bitta doira qo'yasiz ichiga. Demak, makruh vaqtlarda sunnat qazosini o'qisa bo'laveradi deysiz. Yana bitta doira qo'yasiz. Tahiyat masjid o'qisa bo'laveradi. O'qidi-yu haligi odam. Yana bitta doira qo'yasiz, masalan, janoza o'qilgan, janoza o'qisa bo'laveradi deysiz. Mana shunaqa qilib bu umumni ham nima qilinadi? Xoslanadi. Har qanaqa umumlar mana shunaqa xoslanib ketaveradi. Yuqoridagi oyatda ham masalan, Fotiha surasini o'qish mumkin, mumkin emas, shartmi, shart emasmi deganda. Faqro ma tayassara minal Qur'on umumidi, to'g'rimi? Nimani o'qisanglar o'qiveringlar deganda. Shuning uchun Fotihani xoslab qo'ydi. Fotiha shart ichida alohida. Fotihadan keyin qolganini nima? Xohlaganini o'qivergan. Fotiha undagi boshqa o'qisang o'taveradi degan emas, ya'ni. Endi aytayaptiki, va qad yaridu alal am mukhassisan aw aksar. Gohida bitta umumga bitta yoki undan ko'p xoslovchilar keladi, deyapti. Yuqorida nechta xoslovchi keldi umumimizga? 3 ta xoslovchi keldi. Mana yuqoridagi misolda keldi. Yana bir misol mana. Ahallallohul bay'a. Alloh bayni halol qilgan. Bay nima? Savdo. Hamma savdo kirib ketadi shuning ichiga. Zohiridan shu umumiyligidan kirib ketish kerak, lekin agar shunday deb fatvo berib yuborsangiz xato bo'ladi. Alloh savdoni halol qilgan deb haliga ribo bilan qilasanmi, aldab olasanmi, aroq sotasanmi, nasha sotasanmi, it sotasanmi, cho'chqa sotasanmi, hammasi halol degan chiqadi ichidan. Savdo bo'layaptimi nima? Ha, men halol kasb qilyapman deydi-yu, odamlar hozir mana shunaqa tushunadi. Ilmdan yiroqlashganligidan haliga halol kasb desa nimani tushunadi? Shu mehnat qilsangiz shu halol deb o'ylaydi faqat bo'ldi. O'g'irlamasangiz bo'ldi. O'g'irlamasangiz bo'ldi shu halol deb o'ylaydi. Yoki haliga halol yemish desa ham shunaqa tushunadi odamlar. Mol qo'y bo'lsa halol, cho'chqa bo'lmasa bo'ldi. Kim suygan uni, qanaqa qilib suygan, urib o'ldirganmi, toki urib o'ldirganmi, bismillah deganmi, demaganmi, yahud suyganmi, mushrik suyganmi, farqi yo'q. Shu molki bu nima qildi? Mol halol kelib turaveradi, tushunmaydi. Ya'ni odamlarda ana shunaqa tushuncha borki, bu umumni xoslanish degan narsani tushunishmaydi. Halolol bay deganda ichidan hozir xoslanadi albatta. Bundan rabaviy savdolar birinchi o'rinda chiqariladi. Buni ham bitta umumiy doira deb olasiz. Halolol bay umumini rabaviy savdolar ichidan chiqariladi. Rabaviy savdo degani haliga ribo aralashadigan savdolar bor-ku, 1 so'mga 2 so'm qo'shib sotish, nima qilish, 1 kilo xurmani 2 kiloga almashtirish, rabaviy savdolar. Dollar oldi berdisidagi ribolar masalan, hozir pul almashtirishdagi ribolar hammasi bundan chiqib ketadi. Umumni ichiga bitta doira qo'ydingiz. Bay'ul g'arar chiqib ketadi undan. Bay'ul g'arar degani aldab sotish. Bu ham harommi? Harom. Nechta bo'ldi xoslovchimiz? 2 ta bo'ldi. va halu kaunil bai tiflan aw majnunan sotuvchi bolacha yoki majnunligi ham undan chiqib ketadi xoslar. Ya'ni bitta bolachadan siz aldab yoki bitta majnundan aldab narsasini sotib olyapsiz. Savdo deb. Halolmi endi shu savdo? Yo'q. 3 ta bo'ldimi xoslanish? 3 ta bo'ldi. Va inson o'ziniki bo'lmagan narsani sotishi ham chiqib ketadi. Bu ham harom. Hadisi keldi-yu. 4 ta bo'ldimi? O'zingiz narsangiz bo'lmagan narsani sota olmaysiz biror nomidan. Va harom narsalar sotish ham chiqib ketadi. 5 ta bo'ldimi? Cho'chqa sotish, it sotish, aroq sotish, nasha sotish hammasi chiqib ketadi, 5 ta bo'ldi. Val bay'u ba'da nida'il juma'a. Jumaga azon aytgandan keyin savdo qilish ham bundan chiqib ketadi, harom. Madarul bay' dedi-yu, jumaga azon aytilganda savdo yig'ishtiringlar. 6 ta bo'ldi, mana qarang. Va jamiki qaytarilgan buyruqlar turlari undan chiqib ketadi, deyapdi. Endi ko'ryapsizki, mana qancha narsa xoslanib tashladi. Birinchi azonmi, ikkinchi azonmi? Jumaning ikkinchi azoni. Birinchi azon o'zi yo'q bo'lgan Rasululloh zamonida.
Demek ana qarangki mana shuncha narsa chiqib ketdimi? Umum xoslanib, xoslanib, xoslanib kichrayib ketdi. Ya'ni buni foiz bilan o'lchasangiz, go'yoki mana ichidan doiralar doiralab foiz kamayib ketaveradi. 100% bo'lib tursa umum. Uning ichidan xoslab ketaveradi. 90% qoladi, 50%, 40%, 30%, 10%, 5%gina savdo halol bo'lib qoladi masalan, borib-borib. 5%gina savdo borib-borib 1% kerak bo'lsa halol bo'lib qoladi. Xo'sh. Jamiki shunaqangi qaytarilgan turlari chiqib ketadi. Va sa'iri ahvali lati la yajuzu fiha tasarruf. Tasarruf degani shu oldi berdi. Oldi berdi nojoiz bo'lgan barcha holatlar shundan chiqib ketadi deyapti. Balki jamiki bayni shartlar dalillari va sihhatini mon qiladigan narsalar ana shu umumni xoslaydi deyapti. Har qanaqangi shariatda endi pavon savdo mumkin emas. Masalan, bay'ul mulamasa, bay'ul munabaza degan gaplarni o'tdik-ku biz. Ushlab ko'rib savdo qilish, otib savdo qilish, anaqa narsalar hammasi ham xoslanib ketadi. Ahallallohu bay deganda ichidan xoslanib ketadi. Va qaliyatun jiddan an-nususus shar'iyyatu allati fil kitobi va sunna allati lam yadkhulha at-takhsis. Qaliyatun jiddan an-nususus shar'iyyatu al-amma deyapti. Kitob sunnatdagi umumiy dalillarni xosligi kirmagani nihoyatda oz, deyarli yo'q. Masalan, shunaqangi umum bormiki, haligi doira, ichiga doira chizilmagan doira. Ya'ni xoslanmagan umum bormi desa, unaqasi nihoyatda oz deyapti. Qanday umum bo'lsa nima bo'ladi? Xoslangan bo'ladi deyapti. Ana shuni tushungan odam qotib oliga bir narsaga yopishib olmaydi. Nega? Unday desa, unday degan kun turavermaydi. Hamma narsa nima bo'ladi? Istisnosi bo'ladi. Hamma narsani xoslangani bo'ladi. Xo'p, hatto ba'zi usulchilar aytgan ekan, Qur'onda xoslanmagan umum yo'q degan ekan. Hamma umum bo'lsa nima? Xoslangan. Illo 4 o'rni bor xolos, 4 ta joyda. O'shanaqa umum xoslanmagan. Masalan, Vallohu bikulli shay'in alim. Umummi bu? Alloh barcha narsani biladi. Bu xoslanadimi? Yo'q. Hamma narsani biladi. Masalan, hali Allohning ilm doirasi bo'lsa bu, ichidan ba'zi narsani istisno qilib, yo'q, buni bilmaydi deya olmaysiz u. Bikulli shay. Ana bu nima? Xoslanmagan umum deyiladi. Xo'p, o'yani mana bu oyat. Endi yuqoridagi shu va shunga o'xshagan oyatlarda bitta oyatni misol qilib keltiryapti bu yerda. Misol qilib keltiryapti. Hurrimat alaykum ummahatukum. Onalaring sizlarga harom qilindi. Ya'ni onaga uylanish biror zamonda hech mumkin bo'lganmi? Hech qaysi zamonda mumkin bo'lmagan. Masalan, opaga singilga uylanish odamlar aytsa zamonda mumkin bo'lgan. Opaga singilga uylanish. Lekin onaga uylanish hech qaysi zamonda mumkin bo'lmagan, hech qachon mumkin bo'lmagan. Shuning uchun mana bu nima deyapti? Eng umumiy xoslanmagan narsalardan. Xuddi shuningdek, va ma min dabbatin fil ardi illa alallohi rizquha. Yer yuzida qimirlagan jon borki, albatta hammasini rizqi Alloh zimmasida. Bu ham umummi? Ma min dabba, balki tansis fil umum deyiladi, o'tdik-ku buni. Dabbaga nima kiryapti? Nakraga min kiryapti. Nafis yo'qida. Bu nima deyiladi? At-tansis fil umumni nasga aylantirish, ya'ni istisnosiz darajada. Istisno yo'q-ku bundan. Kelib aytdik-ku hali, bakteriya bo'lsa ham o'shani ham rizqini Alloh beryapti. O'shani ham rizqini Alloh beryapti. Xuddi shunday kullu man alayha fan degan. Hamma narsa bu yer yuzidagi foniy. Bu ham umumiy. Tek odam qolib ketadi degan emas bu. Bu hamma o'ladi, ya'ni. Va shunga o'xshagan oyatlar deyapti. Ana shunaqangi oyatlar nima bo'ladi? Umum bo'ladi. Bularga qarasangiz, bular hozir hammasi xabarlarda, ahkomlarda nihoyatda oz xoslanmagan umumlar, ya'ni. Wal am idza dakhalahu at-takhsis yasiru khassan. Umumga agar xoslik kirsa, xosga aylanib qoladi. Yuqorida aytdik-ku buni. Xoslanib, oxir umum o'ziga nimaga aylanib qoladi? Xosga aylanib qoladi. Chunki hamma narsa o'ziga yaraydiganini o'zicha ola olmay qoladi-da. G'ayrul mustagriq li kulli ma yasluhu lah deyapti. O'sha umum o'ziga yaroqli kalimalarni o'zicha ola olmay qoladi. Va takhsis naw'un min at-ta'wil. Xoslash bir ta'vilni turi deyiladi. Mana shunda endi zohirni yana bir qaytamiz. Zohirni biz aytdikki, bir ma'no undan zohirdan tushuntiradi. Masalan, asad desak, zohirdan nima tushuniladi dedik? Haqiqiy sher tushuniladi. Undan endi shijoatli odamni ham tushunilgan ehtimoli bormi? Marjuh, lekin o ehtimol bor. O'sha iroda qilinyapti degan gapni biz nima dedik? Ta'vil deyiladi o'shani. Ikkinchi majoz ma'nosi iroda qilinishini ta'vil deyiladi. Xuddi shuningdek umumni ham asli nimada iroda qilinadi? Umumdan umum iroda qilinadi. Undan xos iroda deyilishligi ham xuddiki zohirdan ta'vil iroda qilish deyilganga o'xshab qolyapti. Uni bir ta'vil deyiladi. Chunki bu lafzni zohirdan burish deyiladi. Umumni zohiri intiboq bo'lish kerak, ya'ni tushish kerak har bir juziga. Ala kulli fardin min afrodi. Va hamluhu alal xusus, umumni xos deb olish
uni zohiridan burish deyiladi. Tavil dedik-ku buni. Endi umumni demak, xoslash tavil deyilar ekan, xoslangandan keyin unga dalil kerak bo'ladi-da, xuddiki tavilga ham dalil kerak bo'lgandek. Biz uni aytdik-ku, tavilga nima kerak? Dalil kerak degandik. Ha, mana bu yerda endi o'sha xoslovchilarning turlarini o'tar ekan, mana shuni biz to'xtaymiz. Alloh